Агробанк ташаббуси билан фермерлар мактабы ташкил этилгани ёшлар учун яна бир имконият тақдим этди. 18 ёшдан 35 ёшгача бўлган йигит-қизлар ҳозирда чорвачилик, паррандачилик, сабзавот ва полисчилик, узумчилик, исхона хўжалиги, бизнес, молия ва ҳуқуқий саводхонлик ҳамда ўсимликларни ҳимоя қилиш бўйича ўқув курсларида таҳсил олиб келишмоқда. Изги ўшларнинг узвий давоми сифатида Агробанк ҳамда фермер, деҳқон хўжаликлари ва томорқа ер эгалари кенгаши ҳамкорлигида фермер хўжаликлари раҳбар ҳамда ишчи ходимлари учун бепул интенсив ўқув курслари ташкил этилди. Joriy yil yakuni hamda kelgusi 2022-yilda viloyatimizdagi mavjud 80 mingga yaqin fermer xo'jaligini qamrab olish rejalashtirilgan ushbu loyihaning dastlabki o'quv mashg'uloti Andijon tumanida o'tdi. Yurtboshimiz qishloq xo'jaligini ilmiy asosda yo'lga qo'yish, soha mutaxassislarini bilib va ko'nikmalarini muntazam oshirib borish bo'yicha o'tkazilayotgan videoselektor yig'ilishlarida bir necha bora ta'kidlab kelmoqda. Bunda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash va qishloq xo'jaligida hosildorlikni keskin oshirish hamda har gektar yerdan olinadigan daromadni ko'paytirish maqsad qilib olingan. Agrobank aksiyadorlik tijorat banki tomonidan tashkil etilayotgan bepul o'quv kurslari esa bu borada alohida ahamiyat kasb etmoqda. Andijon tumanida birinchi tinglovchilar tantanali kutib olindi. Unda so'z olganlar tashkil etilayotgan bu seminarlar fermerlarning bilim va ko'nikmalarini oshirishga xizmat qilishi bilan birga qishloq xo'jaligiga yangi innovatsiyalarni targ'ib etishda muhim ekanligini aytib o'tdilar. Fermerlar maktabi tashkil etilgan. Bu asosiy maqsadi 18 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan yosh fermerlarni, shu sohaga qiziquvchi mutaxassislarni soha bo'yicha yangi ilg'or innovatsion texnologiyalarga asosan o'qitish, bilimlarini oshirish, ularni biznes g'oyalarini shakllantirishga yaqindan yordam berish borasida, shuningdek ularda huquqiy bilimlarini ham oshirish bo'yicha maxsus o'quv kurslari tashkil etilgan bo'lib, bugungi kunda 1-mavsum, 2-mavsum va qolaversa 3-mavsum tinglovchilari bilan o'quv darslari amaliyotlari olib borilyapti. 2-bosqich yo'nalishimiz fermerlar maktabining davomi sifatida Andijon tumanida tashkillashtirilgan. Bu yerda endi yoshlari yuqoridagi loyihamizdan farqli o'rinoq davomi hisobida yoshlari chegaralanmagan bularda. Bugungi kunda boshlanib, kelgusi yilni oxirigacha davom etib, butun viloyatimiz bo'yicha barcha fermerlarni qamrab olish niyatida tashkil etilgan bo'lib, bu qisqa muddatli 3 kundan iborat o'quv seminarlari bo'lib, tashkil etilayotgan kurslarning ahamiyatli tarafi mutlaqo bepul tashkil qilingan bo'lib, bu o'quv seminarimiz har bir tuman jadval asosida, yo'nalish asosida 2 kundan tashkil etiladi. Respublikamiz bo'yicha barcha fermerlarni qamrab olish rejalashtirilgan o'quv kursida xorij tajribasiga ega mutaxassislar tomonidan master-klasslar tashkil etiladi. Unda qishloq xo'jaligini rivojlantirish strategiyasi, chorvachilik va parrandachilik yo'nalishida innovatsion texnologiyalar, hosildorlik va tuproq unumdorligini oshirishning zamonaviy usullari, zararkunandalarga qarshi kurashish, suv tejovchi texnologiyalar hamda mahsulotlarni yig'ish, saqlash, ishlov berish va sotish kabi mavzularda mashg'ulotlar olib boriladi. Bugundan 12 viloyatlarda mana shunday o'quv kurslariga start berildi. Fermerlarda hozirgi islohotlarni yaxshi amalga oshirishida qolaversa, fermer xo'jaliklarida yana ham tarmoqlarini ko'paytirish, eksport masalalarini rivojlantirishda bizga juda katta bilim saviya beradi. Hammamizni mana shunday o'qishlarni tashkil qilinganligi quvontirdi. To'g'risi fermerlar juda xursand bo'ldik. Ilm bilan yondashilsa qishloq xo'jaligiga, hosildorlikda ham, uni topadigan daromadida ham albatta juda katta o'zgarish bo'ladi. Hozirda olib borilayotgan o'quv kurslari bepul tashkil etilgan bo'lib, barcha xarajatlar Agrobank tomonidan qoplab beriladi. Kursni muvaffaqiyatli tamomlagan bitiruvchilarga maxsus sertifikat hamda esdalik sovg'alari ham topshiriladi. Bunday jarayonlar kelgusida har bir fermerni ish unumdorligini oshirishga, hosildorlikni yuqori bo'lishida hamda sohaga yangi loyihalarni tatbiq etishda alohida ahamiyat kasb etadi.